السلام عليكم يا نانيا. لابد دالير كانالا يانا إيجادتا حيات حقدا كوب غبرجة ملاحظة قلقين كانت باسلر خيرون خامبولر لكن حيات جدا زبدا erkaklar ishlashadi. Taqdir taqozasi bilan chet davlatlarga borib ishlashyapti. Oila boqishadi. Ularga ham qiyin. Oilasidan, ota-onasidan, bola-chaqasidan qolaversa, go'zal rafiqasidan uzoqda. Nima qilsin? Uy qurish kerak, to'y qilish kerak. Hammasidan ham mashina olib olish kerak. Bular uchun albatta chetga chiqmasa bo'lmaydi. Ayollarimiz bo'lsa-chi, gektar olib ishlashadi. Uyimga, bolamga bo'lsin deb qo'llari qadoq bo'ladi. Go'zal ayollarimiz xo'janingizdan kelgan pullardan o'zgina o'zingizga ham ishlating. Atir upa oling. Qo'lingizga, qadoq qo'lingizga krem olib, surtib olsangiz ko'rmagandek bo'lib ketardi. Daj ayollarimiz manjor bo'lib ketgan. Erkaklar, buni bilasizmi? Siz rusta ishlaganingizdan keyin chaqirsa yetib borolmaysiz-ku, to'g'rimi? Manjorlik ham qilib ketishadi. Erkak o'rniga erkak bo'lgan ayollarimiz charchamang. Oldingi davrlar juda ham yaxshi bo'lgan. Ota-onalarimiz birga yashashgan, uzoq safarlar bo'lmagan. Oila jam bo'lgan. Hozirchi to'y qiladi. To'ydan keyin chilasi chiqar chiqmas kuyov safarga otlanadi. Xotini qachon kelas deyverganiga majbur kuyov kelinni chetga chaqiradi. Bu ham yomon emas. Baxtliman baxtimga, baxtli bo'lsang sen. Baxt bisot bo'ladi. Ba'zida bilsang.